Argentinalik hujumchi, 8 karra oltin to'p sohibi Messi janoblarini, Lionel Messini hurmatlariga ham kelin salomlarni taqdim qilasiz. Sizga ko'rishib Surating kechalar bedarmon, behuda shu. Argentinalik hujumchi, Barselonada ham, Barselona klubida ham faoliyatini olib borgan, hozir ham hujumchi sifatida gollarni, qaqshatqich zarbalarni taqdim etayotgan, 8 karra oltin to'p sohibi Messi janoblarini, Lionel Messini hurmatlariga ham kelin salomlarni taqdim qilasiz. Sizga ko'rish mumkin emas. Otangizni mana shunday muxlisligi uchun ham futbol gullab yashnayveradi. Sobirjon og'a, umringiz uzoq bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Yaqin qadrdon do'stingiz Messi janoblarini hurmatlariga ham mana salomlar taqdim etmoqda. Tashakkurimizni izhor etamiz.